Kafkas frontunda sunurizliklere bile malum olgan daşnak satın partiyası. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadımlarının özleri hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul bilen uğruşup kün vettir deyip tasar. Bu zaman yoklu olsa dedi şu da kıyır. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok. Aziz tomoshabin, suratlarda qolgan tarix ruknidagi ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. O'zbekiston kino foto fona milliy arxivida suratkashlarning etyudlari ham saqlanadi. Bu suratlarni san'at asari deyishimiz mumkin. Bundan tashqari buyuk san'atkorlarning suratlari ham saqlanadiki, bu yerdagi ilmiy xodimlar bu rasmlarning ilmiy ma'lumotlarini to'plab, rasm nechanchi yil, qayerda va qay holatda olinganini jurnallarga yozib, kartotekalarda saqlab boradilar. Bundan tashqari bu yerda olimlarning, san'at arboblarining hamda mashhur kishilarning shaxsiy delalari ham saqlanadiki, bu delalarda nihoyatda noyob suratlarni uchratish mumkin. Biz endilikda bu suratlarni ham asl tarixini sizga sharhlab boramiz. Bugungi etyud suratni esa fondlarning bosh saqlovchisi Umida Akromova sizga sharhlab beradi. O'zbekistonning milliy madaniy merosi saqlanayotgan bir obyektlardan bittasi bu O'zbekiston kino foto fondi hujjatlari milliy arxividir. Arxivimizda juda ham ko'plab noyob hujjatlar saqlanib kelinadi. Ya'ni kino foto fondi hujjatlar. Bizga bugungi e'tiboringizga havola qiladigan foto hujjatimiz 1957-yilda Toshkent shahrida fotograf Nikolayev tomonidan suratga olingan foto hujjatni e'tiboringizga havola etmoqdamiz. Demak, bu hujjatni bir qaraganda endi bitta suratda endi kimdir oilaviy surati dur deb balki shunaqa nazar bilan qaralar. Lekin bu suratda suratkashi badiiy yondoshgan holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qanaqadir voqeani, hodisani olish bilan birgalikda suratkashlar ijodi ham yondashib qolishadi. Foto hujjatlar ichida shunaqalari ham chiqib qoladi. Mana shu surat o'sha hujjatlarni bittasi. Demak, bu yerda ilmiy ma'lumotnoma berilyapti, foto etyud. Tarvuz ushlagan qizaloq deb nomlangan foto etyud. O'zi asosan bolalar bog'chasida olingan surat bu. Bolalar bog'chasida, demak, o'sha tarvuz soyi bolalarga tarvuz berilgan ekan, o'sha 57-yilda. Endi bu tarvuz ushlagan qizchani orqasida butun tarvuz ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana. Qarang. Balki bolalarga tarvuzni soyib, balki o'ziga o'rgatganmi? Endi bu yerda qarasak, malla qizaloqqa o'sha kombinzon kiyib olganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, yoz faslida tarvuzlarni ayni pishiqchilik paytida olingan surat. Agar bu surat rangli bo'lganda menimcha nihoyatda qiziqarli bo'lardi tarvuz ranglari bilan. Hozir masalan oq-qora bo'lgani bilan ham odamni ishtahasi ochilib ketadi va mana shu suratni ko'rgandan tarvuz yegisi keladi odamni. Demak, o'sha paytda foto hujjatlar asosan oq-qora tasvirda olingan bo'lib, buni negativi oq-qorada hozirgi kunda saqlanib kelinadi. Bizda bu hujjat raqamlashtirilgan, arxiv raqamlari berilgan. Masalan, bu 57-yilda bu qizaloq bir 6-7 yoshda bo'lgan bo'lsa, endi uzog'i bilan deydigan bo'lsak, mana bugungi kunda necha yoshda bo'ladilar mana? Balki o'zlarini tanib ham qolishlari mumkin shu surat orqali, shu ko'rsatuv orqali. Shunaqa holatlar ham bizda ko'p bo'ladi juda ham. Endi buni soch turmaklarini qarang endi. Bugungi kunda juda ham insonlarni orzu-havaslari, keyin ijod namunalari turlicha bo'lib ketgandi. Mana endi shu qanaqadir matodan olib bantikka o'xshatib bir turmaklab qo'yilgandi. Shunda ham qizaloq baxtiyor ha? Tarvuz yeb turganini o'zidan qanaqadir baxtli bo'yotdi. Kelib shu quyoshli O'zbekistonda, Toshkentda shunaqa tarvuz degan ne'matdan bahramand bo'lib turgandan baxtiyorligini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qadrli teletomoshabinlar, agarda sizning uyingizda ham mana shunday noyob tarixiy suratlar, rasmlar bo'lsa, bizga murojaat qiling va albatta suratni tarixini yozib, ushbu Telegram kanalimizga jo'natib yuboring. Yil yakunida esa
Eng yaxshi surat tanlovida sizlarni taqdirlash niyatimiz bor. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Kafkas frontida sunrezliklari bilan ma'lum bo'lgan tashnaqsatim faoliyati. Birinchi toifa 3613 tasi qotildi, qilinadi. Kuch ishlatish organlari xodimlarining o'zlari ham xato qilinganda, biz Jaloliddinni faqat qo'lda qilich o'g'il bilan urushib kun o'tdi deb tasavvur. Bu zamonga xulosa berish juda qiyin. Murakkab zamon. Turkistonda ocharchilik, qahatchilik yo'q.